demak bizani asosiy vazifamiz yaratuvchini uyg'otish evolyutsiya orqali bizdagi yaratuvchi yashirinib yotgan uxlab yotgan yaratuvchi genini uyg'otish yuqori chastotalar bilan 144 yuz qirq genni uyg'otish bu bizlarni ichimizda bor busiz hech qaysi bir ruh yaralmaydi bu bizani ichimizda bor busiz ilojisi yo'q busiz imkoni yo'q bu, bu, bu bizani asosimiz yaratuvchi geni bizda borligi bu bizani asosimiz va aniq o'rnatib bo'lgan o'zgartirib bo'lmaydigan ssenariyni o'zi yo'q shu esinizda tursin aniq o'rnatilgan va o'zgartirilmaydigan ssenariyni o'zi yo'q shu joyiyam esigizda qolsin unda biz yaratuvchi bo'lolmaymiz agar hamma narsa yuz foiz aniqlikda va hech qanday o'zgarishsiz bo'ladigan bo'lsa biz yaratuvchi bo'la olmaymiz. lekin shunday qattiq chuqur karmalar borki ulardan siz o'ta o'tolmaysiz xuddiki xuddiki kimdir siz uchun hamma narsani hal qilib qo'ygandeyda ya'ni o'ylaymizki buni o'zgartirib bo'lmaydi taqdir ekan deymiz Aa, aslida bu shunchaki juda chuqur karma o'tolmasligingizni sababi siz uni o'zgartira olish darajasidagi o'sha o'lchamdagi yaratuvchi emasligingiz hozircha hali o'zgartira oladigan vibratsiyaga erisha olmagansiz bo'ldi yechim ye, ye, mana shunda mana shu joyini his qila oldingizmi